Xo'p. Bugun bizga o'rganadigan narsa o'sha reklama berish endi trafik usulini o'rganamiz. O'tgan darslarimizda lead, message usullarini o'rgangan bo'lsak, bugun trafik usulini o'rganamiz. Sizlarda bosgan vaqtimizda yana mana oynada chiqib yotdi. Biz buni o'rgandik, buni i buni. Bunga keldik. Trafik. Trafik usuliga galochkani bosamiz va dalay degan tugmachani bosamiz. Bu trafik usuli nima? Ha, bizda bunda klik i posilka degan funksiyasi bor, ya'ni har bitta klikkani bosganga pul hisoblangan turi bor. Bu yaxshiroq usul hisoblanadi. Odatda videolarni prosmotrini tez oshirib yuboradi, ahvat sonini oshirib beradi juda tezlikda. I odatda o'quv markazi bizni boshqa bizneslarda murojaatlar sonini ham ko'proq tezroq oshirib beradi bu. Ya'ni ro'yxatdan o'tishlarni ko'paytirib beradi. Chunki bunga silka qo'yamiz. O'sha silka kirgan auditoriya bizada ro'yxatdan o'tib formasida o'sha ismini, telefon raqamlarini qoldiradi. Agar bizning internetda saytimiz bo'lsa, o'sha saytimizga yo'naltiriladi. O'sha saytda ismini, nomerini yozib ro'yxatdan o'tib qoldirishi mumkin. Yoki Telegramga yo'naltirish mumkin. Yana har xil, xullas biz o'zimiz auditoriyani qayoqqa yo'naltirmoqchi bo'lsak, trafik usulini tanlasak bo'ladi. Demak, trafik usulida kirdik va o'sha ham har doim bir xil, ya'ni nomini yozib qo'yamiz. Trafik bir deb qo'yamiz. Xo'p. Bu ham boshqa reklamalar bilan bu ham boshqa reklamalar bilan pashti bir xil hammasi. Bosqichlari bir xil o'tiladi. Asosan o'zgaradigan qismlari ikkinchi bosqichda i uchinchi bosqichda kichkina kichkina joylar o'zgaradi. Demak, ikkinchi bosqichiga o'tamiz. Ikkinchi bosqichiga o'tganimizdan keyin xuddi shuni ham yana nomini yozib qo'yamiz. Bir bo'ladi. Trafik bir. Xo'p. Endi momentda yozib qo'yib, sayt qo'yibdi. Sayt bu silka qo'yish mumkin degani, shu saytga bemalol prilojeniya shu agar biz qanaqadir prilojeniya ishlab chiqaradigan bo'lsak o'shanga направление berib yuborishimiz mumkin ya'ni Play Market yoki App Store'ga odam o'tkazib yuborishimiz mumkin messenger o'shani o'zimiz Facebook'da masalan gaplashadigan SMS usullari bor-ku direkt o'shanga yo'naltirishimiz mumkin WhatsApp endi bu populyarni emas O'zbekistonda Visa mana sizlar so'ragan narsa ya'ni telefon ya'ni knopka turadi pozvonit degan tugmacha turadi bosganda vizovga chiqib ketadi. Mana shu sizlarni o'sha xohlayotgan reklam berish usuli hisoblanadi. Demak, eslab qoldik, trafik usulida biz vizov qilsak osonroq bo'ladi. Hozir biz saytlini ko'rib chiqamiz. Bundan keyingi videoda vizov ko'rib chiqamiz. Demak, sayt usulini tanladik, pastroqqa tushamiz. Men bir xil narsa o'sha temamiz, budjet qismi. O'sha biz kunlik belgilangan budjetimizni tik olishimiz kerak bo'ladi. Sotmani olaylik, kuniga 2 dollardan. Mamlu zapuski ya'ni boshlanish sanasi i tugash sanasi belgilashimiz mumkin. Sal pastroq tushiramiz. Auditoriya buni ham tushuntirganmiz. Auditoriya tanlash, xohlasak mana bitta o'tkazib tayyorlab qo'ygan auditoriyalar ishlatishimiz mumkin mana. Mana bitta bossam tayyorlab qo'yilgan auditoriya chiqib keladi. Pastroq tushiramiz. Mestrazmishini reklamani qayerda ko'rsatishi. Mana o'sha avtomatikki yoki o'zimiz tanlashimiz mumkin bu yerda bemalol xohlasak. Hozir mana bitta narsa o'tib ketib qolmiz. Tayyor mana bu yoqda o'tib ketdik. Sel по результатам deganda увеличение числа просмотров целевых страниц turib qolgan ekan. Mana bu narsa e'tibor beringlar shu narsaga. Bu reklamani yoqqan vaqtimizda bizani profilimiz bor-ku straniçamiz. O'sha profilga kirgan odamga pul hisoblayveradi. Chunki kirdi pul ketadi. Kirdi pul ketadi. Pul hisoblayveradi shunaqa narsaga. Lekin ular kirgani bilan sotib oladi deb garanti bermaydi ular hech qachon. Lekin faqat kirganiga hisoblaydi. Uni ustiga bitta bosadigan bo'lsak, buni mana bitta har xil narsasi bor. Mana увеличение числа по клике. Клик числа клик по ссылка. Eng yaxshi varianti ham shu. Ustiga bitta bossak, mana bu Bu klikka hisoblanadi. Ya'ni biz tepada saytni tanladik-ku. Biz silka qo'yamiz. Silkaga registratsiya degan knopkani nomini qo'yib qo'yamiz. O'sha registratsiya tugmachasini bosganiga hisoblanadi. Bostirmagunicha qo'ymaydi ekran ko'rsatuvadi. Mana bu yerda garantiya beryapti 2000 ta odamdan 5600 tagacha ko'radi deyapti. 32 tadan 93 tagacha odam bosadi deyapti. Knopkani bosadi deyapti.
Bu yaxshi holat chunki uni bosgandan keyin men bu lekin 32 ta odam bosadi deganim 32 ta odam ro'yxatdan o'tib nomerini qoldiradi degani ham emas. Bosishi mumkin, lekin qoldirmasligi ham mumkin. Demak 32 ta bosdi, 2 ta ham qoldirishi mumkin nomerini. Lekin biz tikayotgan budjetimizga bu normal holat hisoblanadi. Buni ko'paytirish mumkinmi? Bemalol mumkin. Pulni ko'paytirsak bu ham ko'payadi. Mana qilib mana misol uchun 2 dollarni yoniga 0 qo'shsam 20 dollar bo'ladi. Mana 1 dollarga o'zgarib ketdi. Kunlik axlatlar soni ham oshib ketdi. Demak bu pulimizga qarab bu ham ko'tariladi. Xo'p. Demak tushundik mana kliki pasilka degan turishi shart. Mister Razmishina o'sha reklama qayerda ko'rinishlari bu qismni bundan oldingi darslarimizda ham tushuntirganmiz. Uchinchi bosqichga o'tamiz. Üçüncü baskıcı hem cüda oddiy ve oson. Grafikli nomlayınız. Bir de koyalımız. Üçüncü baskıcı hem cüda oson. Bana strengthsi, kaç strengthsinden yokmak için bize üşe. Ve üşe strengthsi ulanan Instagram account. Ben bir sazdat reklamı, yani reklamını şiddetle uzdan sazdat kırışımız mı? Hala Instagram'a koyulmayan bu seyahat. Videoyu bana tuttu. Adına izabrajeyne ile video. Yani bitti rasım, yok ki bitti video. Kalsevoy galeri. Bu bundan keyingi video, bundan keyingi videomuzda bunu ko'rib chiqamiz. Hozir bunisini qo'llab ko'ramiz. Demak, sizda reklama deb turibdi. Pastroq tushiramiz. Mana Dabavit media fayl. Media faylni yuklash izobrajeni yoki video. Rasm ustiga bosamanda, misol bitta rasmni tanlaymiz. Misol uchun bitta tanlayman. Dalini bosib, yana dalini bosib, gatovani bosarsak, tushib keldi. Hop, sal pastroqga tushiramiz. Bana основной текст деген жой бу оша главный текст да, яны Facebook'ta tepesinde turadı, Instagram'da pastda turadigan текст кысмы. Заголовок кысмы, ана заголовок деп басып койган, şu кысымда yazılan нәрсәсе. Яны ройхаттан өтең, қоңырау қылың, бүйтме берің ва хаказа батафсил маалымат. Описание кысмы заголовок пастда турады, у я ихтиёр язып. Мен бу түгмәче, подробный турды, мен бу ярдан подробный. Демек түгмәченең үстиге басып, без түгмәчене үзебезгә мослашыбыз мөмкин. Шулчак, әгәр ройхаттан үтү силкасын куймакчы булсак, регистрация дигән түгмәчене басышыбыз мөмкин. Әгәр без клиентны магазингә җибәрмәкче булсак, мен магазин. Яни ише онлайн магазин сайтларыга. Күпрәк мәгълүмат алмакчы булсак, мен бу ярда подробный. Свидетельство с нами бу без белән багланыш. Mana qaysi biri bizga to'g'ri kelsa shuni qo'yishimiz kerak. Bu qismni to'ldirganimizdan keyin apublik va tugmachasini bosganimizdan keyin trafik usulini o'sha sazdat reklama holatida adna izobrajeniya или video degan tanlagan usulimiz reklamasi kuzatuvga chiqib ketadi. Kuzatuvga chiqqandan keyin o'sha birinchi Facebook tekshiradi. Tekshirgandan keyin hamma qonun qoidalariga rioya qilingan bo'lsa, reklamamiz aktiv holatga chiqadi. Agar qonun qoidalari chiqadi, Instagramga ham chiqadi, Facebookga ham chiqadi, hamma joyga chiqadi. Qanaqa ko'rinishini mana расширение предпросмотр degan joyi bu ustiga bosamiz. Mana 20 ta tochkada ko'rinar ekan. Tushiramiz. Mana kichkina-kichkina bir joylardan ko'rinadi. İstoriya. Facebook rasmi bu joyda ko'rinmaydi. Noto'g'ri yo'q, video anaqana izobrajeniya rasmi to'g'ri kelmayapti. Agar video bo'lsa, misol uchun, video ham ko'p joyda tushib keladi. Rasmi ne to'g'ri kelmaydi. Razmeri to'g'ri kelmasligi mumkin. Yoki to'g'ri keladi, mana bu to'g'ri ko'rsatmayapti. Odatda bu ko'rsatish kerak edi, lekin mana bu razmeri razrishenasi balki to'g'ri bermaydi, balki kachetvasi xira bo'lishi mumkin. Chunki mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsanglar, rasm yuklaganimizdan keyin ham bitta bizga sariq yozuvda ogohlantirish chiqarib berdi. Mana tak anaqa mana shu qo'yayotgan narsang rezultatingga ta'sir qiladi. Kichkina anaqa kam rezultat qilib beradi deb sizlarga ogohlantirish beryapti. Bu ham kreativlikka e'tibor beradi. Qanchalik sizlarni mana chiqarmoqchi bo'lgan mahsulotingiz kreativ bo'lsa, o'ziga tortadigan jihatlari bo'lsa, bu atishni beradi. Yaxshi beradi. Chunki hozir mana rasm o'zi turibdi. Rasm o'zida na bir telefon raqam bor, na bir brend rasmi bor. Xullas, hech nima yo'q. Ya'ni klient ko'rgan vaqtda tushunmaydi bu narsani. Tushundingmi? Demak, ro'yxatdan anaqa telefon nomer, yoki manzil, yoki logotip, yoki mana anaqaga chiroyli ustida tekstlar bo'ladi. Tekstlar bo'ladi-ku. Shunaqa narsalar qilinsa, u kreativligi oshadi. Chunki o'shani hisobiga ham hozir kachasi ham nizki i kreativligi juda past.
Bunda sizler 100 dolar tiksiyle önce reklamadan ümit kılasıyla bulaydı. Yani neticeden ümit kılasıyla bulaydı. Bu reklam usulünü, trafik usulünü birinci reklam yokuş usulüydü. Demez bu videoda sizlere ülke vazifeni etip bitemem. Bu videodaki ülke vazifeni kuddu şu trafik usulünü site diyen tüm açısını boş şarkalı kırıp sizde de reklamı adına izabrajine ili video kutturup reklam yok şeyle kere bulardı. En kâmede üçte. En kâmede üçte reklam yok şu kere bulardı. Değil mi? Bu trafik usulünün birinci reklam yok şu videosu mevzusu tügedi. Demek ikinci baskısı gotamız.